Assalomu alaykum, hurmatli foydalanuvchilar. Demak, ancha vaqtdan beri video olmagandik. O'tgan safar Azondan shtativ va mikrofon petlichka zakaz qilgandim. Demak, kelgan. Demak, bu ovoz yozish uchun. Demak, bu mana shtativ telefon uchun moslashtirilgan. Demak, xohlagan ko'rinishga keltirib, demak, video olish mumkin. Demak, mana. Demak, bu narsalar videoni sifatli qilish va boshqa imkoniyatlar uchun olindi. Va o'sha ovoz yozish uchun mana. Endi sifatli yo sifatli emasligini o'sha video keyingi darslarda izohlarda kutamiz. Hozir bunda yozmayapti ovozni, faqat telefonda. Hozircha ishlatganimiz yo'q buni. Demak, buni telefonga ulanadi, hamma biladi buni, yo kompyuterga. Demak, va ovoz yoziladi. Demak, mana shu tarzda o'sha kamera yoqilib videoga olinishi mumkin. Mana juda qulay, ixcham, yengil. Demak, hozircha shu. Demak, keyingi darslarda o'sha Dart dasturlash tili va boshqa axborot texnologiyalarining barcha yo'nalishlari bo'yicha darslarni davom ettiramiz. Demak, hozircha barchaga rahmat. Salomat bo'ling.